Agar banda Allohga qaytsa, nido qiluvchi osmonlar u yerda nido qiladi. Falonchini muborakbod etinglar, tabriklaylar falonchini. Taqiq u Alloh bilan kelishib oldi. Qaytdi. Yana sallada keltiriladi. İza tabal abdu tavbatan nasuha. Agar bir banda nasuh tavba qilsa, haqiqiy tavba qilsa, bu degani to'xtadi. Qilgan gunohiga pushaymon yedi va qaytib shu gunohni qilmaslikka nima qildi? Ahd berdi. Mana shu nasuh tavba bo'ladi. Kim nasuh tavbani qilgan bo'lsa Allohga hamdlar bo'lsin. Mana bu o'tirgan skoriy pomoshimiz bugun Falastin eliga kirib ketish arafasida. Duo qilinglar shu elga yaxshi kunlariga buyursin bu narsa, yaxshi kunlariga buyursin bu narsa. Har bir musulmonlarga qiyinchilik kelayotgan musulmonlarga Alloh taolosi yordam bo'lsin. Mana shu Falastin xalqiga, G'azo sektoriga ko'p duo qilaylik. Shu yerdan Alloh taolo bu musibatni ko'tarsin, shu elga yaxshiliklar nasib qilsin. Mana ko'ryapsizlar, inshaalloh Qirg'iziston elidan olinayotgan narsalarda alhamdulillah bunga xizmat qilayotgan har bir insonni Alloh o'zi ajrlasin. Xususan biz eslatib o'tamiz, bu skoriy pomoshda Umma fond tarafidan e'lon qilingan edi. Alhamdulillah bugungi kunda shu sotib olinib, inshaalloh tez kunlarda mana tayyorgarlik ko'rib turibmiz. Inshaalloh shu yoqqa kirib ketiladi. Allah sizlerden özü razı olsun. Mana bu skori pomoş Kırgızstan eli tarafından alıngan. Mana maşallah. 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 Yenge. ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب. الله تعالى bu surada shunday dedi. O'zlaringizni mazah qilmanglar va bir-birlaringizga laqab qo'yib olmanglar. Laqab. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga Zaydul Xoyl ismli kishi kelib musulmon bo'ldi. Ismingiz nima dedi Rasululloh? U kishi Zaydul Xoyl dedi. Payg'ambarimiz yo'q, siz endi Zaydul Xoyrsiz dedilar. Xoyr yaxshilik dedilar. Demek bir kişinin ismi nojoya yoki bo'lsa xuniy bo'ladigan bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ismini o'zgartirganlar. Bir ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldida edi, bir qiz edi. Isming nima dedilar Rasululloh? Osiya, ya'ni gunohkor ayol degani. Asiya. Payg'ambarimiz aytdilar, yo'q, balki sen jamilasan, ya'ni go'zalsan dedi. Demek kishiga unga yoqadigan ismni aytib turib chaqirishlik kerak bo'ladi. Bir kishini atib chaqirayotganimizda aytib, unga yoqadigan bir so'z bilan yoki kunya bilan chaqirishligimiz kerak bo'ladi. Agar kimidir bir laqab bilan chaqirayotgan bo'lsangiz, yoki biror bir unga yoqmaydigan so'z bilan chaqirayotgan bo'lsangiz, u qarab kulib qo'yayotgan bo'lsa, bu o'sha ismga rozilik emas. Odob yuzasidan bunday kulib qo'yapti, lekin qalbi azor chekadi. Bir odam o'zini semizligidan yoki og'riqligidan xijolat bo'lib turganda, "Ey semiz, ey arvoq" desiz, o'zi o'shunaqa. O'zi arvoq, o'zi semiz. Ama shundan xijolat bo'lib turibdimi? Demak siz nojoya ish qildingiz, noto'g'ri gap gapirdingiz. Ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam erkalatdi, masalan, sahobalardan birini Abu Hurayra deganlar. Ya'ni mushukchani otasi, mushukni yaxshi ko'rib ko'tarib yurganligi uchun Abu Hurayra erkalatib aytgan, lekin bu uni, ya'ni bu sahobani diliga azor beradigan so'z emas. Shuning uchun birodarlar, mana shunday bir iymoniy, ilmiy majlislarda bo'lmaydigan odamlarni, bu ilm ma'rifatdan, iymondan, taqvodan uzoq bo'lgan odamlarni majlislarda o'tirib qolsangiz, bir-birlarini qanaqa laqablar bilan, qanaqa ismlar bilan chaqirayotganligini ko'rasiz. Avratlar,
fahş sözler, kulağa ağır batadigan bir nojo'ya bir kelimeler. Endi ilimli deganda faqat diplomli odamni tushunmaymiz. Chunki diplomni pulga sotib olgan bo'lishi ham mumkin. İlimli deb kim aytamiz? Mana shunday bir ilim ma'rifat majlisiga keldimi bir odam? İlimli deyiladi. Garchi diplomi bo'lmasa ham. Payg'ambarimiz aytganlar, "Kafa bil mar'i ilman an yakhshalloha." Kishini Allohdan qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilim. Allohdan qo'rqyaptimi? Demak, ilimlik. Va kafa bil mar'i jahlan an ya'siyahu. Endi bir kishi Allohga osiylik qilyaptimi? Şu qilayotgan ishi johil ekanligi yetarli dalil bo'ladi. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqob. Bir-birlaringizga laqab qo'yib olmanglar. Bir yahudi iymonga keldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida. Munofiqlar iymon keltirgan bo'lsa ham ba'zida yahudi deb qo'yishardi. Shu yahudi deyotganligidan uni munofiqligini bilib olardi musulmonlar. Chunki iymon keltirib, kalima keltirib musulmon bo'ldimi? Bo'ldi. Uni avvalgi hayoti umuman eslatilmaydi. Musulmon kishi bilan qilinadigan muomaladagi qoida shu. Tushunarlimi? Ha, o'zingiz odam bo'lib qolibsiz-da. Kecha mana qilib yuruvdingiz o'zingiz. Deyishlik bu nifoqning belgisi bo'ladi. Eslatmaysiz. Qarang. Mana asarlarda keltiriladi. İza raja'al abdu ila Allahi nada munadin fis samawati vel ardi an hanni'u fulanan faqat istalaha ma Allah. Agar banda Allohga qaytsa, nido qiluvchi osmonlar u yerda nido qiladi. Falonchini muborakbod etinglar, tabriklaylar falonchini. Taqiq u Alloh bilan kelishib oldi. Qaytdi. Yana asarlarda keltiriladi. İza tabal abdu tawbatan nasuha. Agar bir banda nasuh tavba qilsa, haqiqiy tavba qilsa, bu degani to'xtadi. Qilgan gunohiga pushaymon yedi va qaytib shu gunohni qilmaslikka nima qildi? Ahd berdi. Mana shu nasuh tavba bo'ladi. Kim nasuh tavbani qilgan bo'lsa, ansallohu hafizayhi va malaikata va biqa'al ardi kulliha xatoyahu va zunubahu. Nasuh tavba qilgan bo'lsa, Alloh taolo shu bandani ustidagi ikkita farishtaga, maloikalarga va yerning barcha qismlariga uni qilgan xatolarini unuttirib yuboradi. Bunga faqat Alloh qodir. Gunohni qildingiz, hech kim yo'q joyda, farishta yozib turibdi. Gunohni qildingiz, yer ustida qildingiz. Yer eslab qoladi, farishtalar yozib qo'yadi. Ammo asarda kelishicha kim haqiqiy tavba qilgan bo'lsa, bu gunohlarni maloikalar ham eslamaydi, yer ham eslamaydi. Shuning uchun o'tmishda qilgan gunohlarimiz bizni ba'zida yodimizga tushib, bizni afsusga bir pushaymonga qo'yayotgan bo'lsa, mana shu aytilgan hozirgi xabar bizga bashorat. Modomiki qaytmaysizmi? Qaytmaysizmi shu gunohga? Muborak bo'lsin, Alloh taolo afv qildi sizni. Demak, Alloh uni tavbasini qabul qilgan bo'lsa, sen nimaga qabul qilmaysan? Alloh taolo uni ayblarini bekitib qo'ygan bo'lsa, banda, sen nimaga uni bekitmaysan? Birodarlar, Alloh sattor bo'lgan zot. Ayblarni bekituvchi bo'lgan zot. Odamlarning ayblarini bekitadigan insonlarni yaxshi ko'radi. Endi o'z-o'zidan bundan xulosa qilamiz. Odamlarda aybini kavlab, o'tmishini eslatadigan odamlarni Alloh yomon ko'radi. So'rang-da o'zingizdan. Mana shu o'tgan haftada men ham birodar bir aybini kavladimmi? Yo birorta bir aybini yopdimmi deb. Bizga birodarlar o'zimiz bilan o'zimiz kurashlik uchun vaqt yetmaydi. O'zimizni o'zimiz tuzatamiz desak ömür yetmeydi. O başkalar bilan avar oluşuydu, hacatı yok. Biz özümüz, kemçiligimiz yeterlik. Burada eslatıp duramız ötmüşünü. Aybını aşkar kıp duramız. وَلَا تَنَبَزُوا بِالْعَلْقَابِ بِاِسَّ الْاِسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْا۪يمَانِ Özlerinizle mazak kılmayınlar. Birbirinizle lakab koyup olmayınlar. İmandan keyin fasıklık bilen namlanışlık ne kadar yamandır. Yani manaş işledi kılıyken adam fasık oladı. Lakab koyuyken, maskara kılıyken. İmon keltirgandan keyin buni qabul fosiq degan atta olishlik juda ham xunuk narsa. Endi siz bilan bizdan sodir bo'lgan xatoni Alloh taolo yopib qo'ydimi? Endi biz o'zimiz gapirmaylik buni. Ma'qulmi? Biz bir paytlar yomon ichar edik-chi. Mana shu bir o'tirib bir yashidi ichib qo'yardik. Biz Alloh yopdimi banda, o'zingni o'zing sharmanda qilma. Va hech kimga o'tgan gunohlaringni aytma. U odam kim bo'lishdan qat'i nazar. Chunki
Adam bolası unutmaydı. Kaçan seni görse o şıkıken günahını esle uğradı. Çünkü özün ettiğin bunu, özünü faşkı koydun. Çünkü buradalar, Allah yaptı mı bir günahımızı? Buraya bildirmedi mi? Ne makamaylık? İslamaylık, özümüz açmaylık. Bu faraz kılaylı bir adam, bir iman etikattan uzak, din diyanattan uzak yürüyen payette, bir aşkına yekere akat diye diyor, sakin çıkıp getip aldı. Hiç kim sezmedi. Kendi tövbe kıldı, hakka kaydı, endi nima qilish gerek? O burada hakkı, o tövbe akıp koysa bu muydu? Tövbe kıladı ve abarıp, endi abarıp bir iş yolu kanaka desa, elbette bağırıp durur, ben falan günü ok çıkıp getken adım, bana endi kaydıp gelip beri yapman demezsen, kağız geçin de yazı yazıp dur, pulla uğrap, koyup koyup çıkıp getse bol uğradı. Hatta bana şu günü okuyacağım, ilacı yok sana makamayın, aşkar kıymayın, Allah bekit kendiden ki. Lekin bandana hakkı olsana makamayın, kaytarıp beni. Mumun Allah için kadirli bende oladı. O uzun özü şarmanda kılıp, ötken günahlarına aitip, adamları da aldı da hıcalatki kalışıgı mümkünmez. Bana şimdi keyingi ayeti ortamız. Bu yan bir cüda bir dalzar boyan insaniyet, cüda bir kattık bala olan bir kesel. Estağfirullah. Ya eyyuhallezine amanu, ictenibu kethiran minazzan, inne bazazzanni ism. Ey müminler, köp gümanlardan çetleninler, çünkü ayrım gümanlar günahdır. Güman hakkında yaklaşalımız. Adamlar birbirleri hakkında hulasa çıkarırken, hulasalarının ondan 9 kısmı gümanga asaslanan buladı. Bu mübalağamaz. Çünkü bura hakkında bura hulasa gelişten aldın, ya o hakkında bir hüküm çıkarıştan aldın, kat'i, işançlı, anık hüccet daliliği gibi oluşturduğu kere buladı. Bana şu suranın avvalı da öttük. Ya eyyuhallezine amanu, inca'akun fasikun binebeyin fetebeyyenu. Ya iman keltirgenler, eğer bir fasık, bir haber apkese, teşiriler. Teşirmezden o haberini kabul kualıp, şunun neticesi bir kavimge azar verip, pişirman yemezlikler için teşiriler. Biz kegen haberde, teşirmesinden turup, kabul kovalıp, ana şu falancı adam hakkı da yaman gümanı kılıp yürü oramız. Yaman güman neme özü? Bana ulamalarımız kandayı tarif verişken bunu. Yaman güman, kalbini adamlar hakkı da yaman oylar bulan toluşu ve ularını tilge çıkışı ve amellerde körünüşü. Kalbimizde adamlar hakkı da yaman güman köpeyip gitti ve şu tilge çıktı. Demek bana şu narsa, yaman güman buladı. Eğer tilizgi çıkarmazsayız ki, eğer amallarınızı körsetmezsayız ki, yaman güman ne mi? İki kıl çünüşü mümkün bugün işini, yamanını kabul kılıçlık. Bir iş bu oldu, onu iki kıl çünüşü mümkün. Mesela, iki de erkek koltuklaşıp yeti yaptı. Bittesinin közü aciz buluşu mümkün mü? Demek, yaman güman ne mi? Bir iş hakkında iki kıl fikir buluşu mümkün. İki kıl düşünüşü mümkün bu yanda yakış tamamını olmaz. Yaman tamamını uylaştık, yaman güman buladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayollardan bittesi bilen masjiden çıkıp keç kurun keti yetkendiler. İki de sahabe ötüp yetip kaldı. Esselamu aleyküm de ötüp yetişti. Resulullah öyle tohtaylar. Bu benim ayolum Safiye dediler. Ya Resulullah biz cinnesi dekenimiz yok doğdu. Kalbiyle de şeytanın cevabı var dediler Resulullah. Muhammed Aleyhisselam kadar kim yaman güman kılışı mümkün? Hiç kim. Ama Resulullah onlarda kalbi de güman bu koymasını için bu benim ayağım Safiye de koy yaptılar. Ana Resulullah kana kılıp terbiyeleyen sahabalarını. Haberini teşirmezden, dalil talep kımazden, darrağı kabul kıvalışlık, köp onlarda muamalalarımızı buzulışıge, bazı dese ailelerimizi buzulışıge sebep oluyor ama. Şimdi başkalar hakkında buran hükümde çıkarıştan avval kat'i dalilge ege buluş gerek ki siz dalilinizi aldı da koyanlarını maksın, inlemi kalsın. Ya eyyuhallezine amanu ictenibu kethiran minazzan inne ba'zazzanni isim. Ey iman kiltirgenler, köp gümanlardan ihtiyat buluyorlar. Zira gümanlarının bazıları günahdır. Şunun için bana şu
hozirga aytgan qoidamiz bizning hayotimizda doim ishlashligi kerak. Dalilsiz, hujjatsiz bir narsani qabul qilmaymiz. Biroq haqida ikki xil tushunish mumkin bo'lgan holatda bir ishni yomonini o'ylamaymiz. Mishmishga odamlar unday debdi, bunday debdi, manaqa deyishyapti degan mishmish gaplar. Salohiyati va xayriyati g'olib bo'lgan odam haqida yomon gumon qilmaslik kerak. Ya'ni bir odamki doim namozda. Ramazonda ro'zasini doim qoldirmasdan tutadi. Ayollari hijobda, uyida noma'qul ishlari yo'q, biror bir xatoga yo'l qo'yib qo'ysa, uyalib yashiradi. Shu odamdan birorta bir boyiga biz aytayotgan gumonga sabab ish bo'lib qolsa, yaxshiligini o'ylab qo'yaveraylik. Chunki bu odamda yomonligidan ko'ra yaxshiligi nimaroq? Ko'proq. Mana qipti deydi. Agar o'sha qiyin monoshi aniq bo'lgan chog'ida ham shu qilgan xatosi bilan fazilatini taqqoslasangiz qaysiniz ko'proq? Bir ajoyib fikr o'qib oldim-da shu masalada. Kishi birovni fazilatini tan olmasligi o'zini zaifligi ekan. Birovni qilgan ishidan yomon gumonni yayib yurishligi nafsini zaifligi ekan. Demak, o'zini nafsini tarbiyalagan, nafsi quvvatli bo'lgan odam biroq haqida yomon gumon qilmas ekan, bu noto'g'ri, buni qilish mumkin emas. Nafsini jilovlab olganda, endi birovni fazilatini ayta olyaptimi? Demak, bu nafsini jilovlagan, nafsi bir kuchli bo'lgan odam. Chunki unga ergashsa bo'ladi degan gap. E'tibor beringlar-da, bizda qasimiz ko'p. Birovni bir fazilatini aytib maqtasang, ha, umi, u manaqa. Hech biroq haqida yaxshi gapirmaydi-da. Aybini aytadi, tanqid qiladi, kamchiligini gapiradi. Faras qilaylik. Mana sizga Ahmad haqida falon degan yomon gap tap kelishdi. Eshitdingiz-da, shoshilmasligingiz kerak. Ahmadni borib o'zidan so'rang. Yo bo'lmasam shu gap tap kelgan odam bilan Ahmadni yuzlashtiring. Shunda Ahmad haqida aytilgan gapni 10tadan 9tasi bekarchi gap bo'ladi. Agar shunaqa bo'lsak biz, yuzlashiradigan bo'lsak, telefon qilib so'rab, darrov haqiqatga yetadigan odamlardan bo'ladigan bo'lsak, bizga unaqa gaplar kelmaylar qo'yadi. Qo'y u deydi odam emas deb. Borib gapirsang sira telefon qiladi deysan, shuna deymi deydi. Biz o'shaqa bo'lmaganligimiz uchun bunaqa ishlar nima bo'ladi oramizda? Man amala nas falam yazlimhum. Kim odamlar bilan muomala qilib deydi Rasululloh, zulm qilmasa, gapirib yoldamasa, va'da berib xilof qilmasa, bu murvati komil bo'lgan, adolati zohir bo'lgan, un bilan birodar bo'lishlik vojib bo'lgan va uni g'ibati harom bo'lgan inson. Aytdi-ku, ko'proq hayotida yaxshi yaxshiligi bilan taniladimi? Bitta ikkita xatosiga ko'z yumiladi, yomon gumon qilinmaydi. G'ibat, chaqimchilik, yomon gumon musulmonlarda bo'ladigan, ularni quvvatini ketkazadigan amallar. Mana shu illatlar musulmonlarning orasiga adovatni va kelishmovchiliklarni soladi. Ya ayyuhallazina amanu jitanibu katiran minaz zon inna ba'daz zon ism. Ya iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan ehtiyot bo'linglar. Ana shu gumonlarning ayrimlari gunoh bo'ladi. Ayniqsa birodarlar, mana shu yomon gumon tarqalishi bizning zamonimizda juda ham bir avj olib ketdi. Kimning qo'lini qaramang, uyali telefon, kimning qo'lida qaramang, internet, xohlagan videosini olib, xohlagan nom bilan, xohlagan savloha bilan qo'yib qo'yapti. Uni biroq tekshirmayapti. Avval kamera ushlagan odam telekompaniyaning odami bo'lar edi. Shular bergan yangiliklar tarqar edi. Televizorda bergan narsalar tarqaladi, u senzurasi bo'lardi uni. Hozir shunday sumka qilyapti, qo'yib qo'yapti. Jamiyatni zaiflashishi birodarlar. Jamiyatni bo'linishi, odamlarni bir-biriga nisbatan munosabatlarni buzilishiga sabablardan bittasi yomon gumon. Birodaringiz haqida yomon gumonga bordingizmi? Agar u birodaringiz shunaqa bo'lmasa, siz gunohkor bo'ldingiz. Qaytarib aytaman. Falonchi haqida yomon gumonga bordingiz, tekshirilmagan xabarda eshitib. U birodaringiz unaqa emas edi. Siz gunohkor bo'ldingiz. Ilmga asoslanishlik kerak bizning xulosamiz. Ilm nima? Ilm al-ilmu huwa al-wasful mutabiqu lil-waqi' ma'a ad-dalil. Ilm dalilga asoslangan voqelikning vasfi. Tashqarida 10 gradus issiq bo'lyapti desa hozir, shu ilmga asoslangan xabarmi? Yolg'on bu, 10 gradus bo'lmayapti. Tashqarida quyosh charaqlab chiqyapti dedi. Bu xabar ilmga asoslangan xabarmi? Yo'q, voqelikka to'g'ri kelmaydi.
ilim bo'lishi uchun voqelikka to'g'ri kelish kerak, dalili bilan isboti bo'lishlik kerak. Oysha onamiz roziyallohu anhoni, mana samo suvidan pok bo'lgan Oysha onamiz roziyallohu anhoni munofiqlar fahshda ayblashdi. Musulmonlar bu so'zni to'xtatib qo'yishdi o'rniga, bir ikkinchisiga aytib yuraverdi, bir oy yurdi mana shu gap. Bir oy vahiy to'xtab qoldi. Musulmonlarning o'rtasida bo'lgan hamma xayriyatli ishlar to'xtab qoldi. Hatto musulmonlar bir-biri bilan urushib ketishga ham tayyor bo'ldi. Olim bilan johilning farqi nimada? Olim dalilsiz, isbotsiz gapni qabul qilmaydi. Johil eshitgan gapini qabul qilaveradi. Biz johilmizmi, birodarlar? Eshitiblar, qabul qilaveramizmi? Ha, shunaqa ekan deb o'raveramizmi? To'xta. Hozir telefon qilib bilib beraman shunaqaligini. Deng-da. Keyingi safar shu gapini gapirmaydi. Lekin indamay qabul qilaveramiz biz. Kishi iymon narvonida ko'tarilib boragan sari tasarrufotlari ham shar'iy tasarrufotlarga yaqinlashib boradi. Ey iymon keltirganlar, ko'p gunohlardan ehtiyot bo'linglar, zero gunohlarning ba'zilari gunoh. Agar qizi otasini oldiga yig'lab shikoyat qilib kelsa kuyovidan. Agar ota ilmli bo'lsa, fahmli bo'lsa, farosatli bo'lsa, qizini so'zini eshitib turibla kuyov bolasini yomon ko'rmaydi. Kuyov bolasini ham olib keladi, yuzlashtiradi. Shoshilmaydi xulosaga. Ehtimol qizi haddidan oshgandir. Ehtimol qizi nohaqdir. Lekin otalik mehri uni aqlini nima qilib qo'yadi? O'chirib qo'yadi. Kuyov bolasini yomonlayveradi. Keyin haqiqat fosh bo'lganidan keyin o'zini qilgan ishidan xijolat bo'ladi, pushaymon yeydi. Sulaymon alayhissalom oldiga Hudhud keldi. Saba mamlakatini malikasi manaqa ekan, quyoshga sig'inar ekan dedi. Darro ishonmadi, nima dedi? Qul qola sananzur asodaqta am kunta minal kadibin. Ko'ramiz, rost so'zladingmi yoki yolg'onchilardanmisan? To'g'ri ham demadi, yolg'on ham demadi, ko'ramiz dedi. Agar mo'minlar shu tariqa ish tutsa, xabarni, ma'lumotni dalilsiz qabul qilmay qo'yadigan bo'lsa, ko'p vaqtlari tejalar edi, asablari soq qolar edi. Zino qilganni jazolashlik uchun 4 ta odam guvoh bo'lishligi kerak va 4 alasi zino bo'lganligini ko'rish kerak fe'lan. 3 tasi ko'rdim deb, 4-inchisi yo'q, men ko'rmadim, shu zinoga o'xshagan harakat bo'layotganini ko'rdim desa, nariga 3 ta odamga jazo beriladi, pokiza ayolni shaniga tuhmat qilding deb. Mana shu din, mana shu shariat. Xolagan, agar dalil keltirish bo'lmaganida hamma xolagan gapini gapiraverardi. Lekin dalil keltirishlik talab qilinadi shariatda. G'aflat, loqaytlik va go'llik imonli kishiga to'g'ri kelmaydigan sifatlar. Go'llik degan so'z qanaqa? Yomon so'zmi, yaxshi so'zmi? Bu go'l odam deydi. Bu haqoratmi, nima bu? Yaxshi sifat emas bu. Sodda deb qo'yadi. Qaranglar, ayrim holatlarda yomon gumon qilishlik gunoh bo'lmaydi. Hadislarda vorid bo'lganki, ixtaris minan nasi bi so'izon. Birinchi hadis. Yomon gumon bilan odamlardan ehtiyot bo'l. Va so'izonni isma. Yomon gumon ismat, ya'ni omonlikdir. Val hazmu so'izon. Oqillik, qat'iyatlik yomon gumondir. Mana endi gunohkor bo'lishimizga sabab bo'ladigan yomon gumon bilan bizni gunohkor qilmaydigan yomon gumonni qanaqa qilib ajratamiz? Seni tanimaydigan bir kishi uyiga taklif qildi. Shart boraverma birodar. Bildirmasdan tekshir. Kim u? Nima u? Qanaqa u? Nimaga chaqirdi? Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytardiki, lastu bil xobbi valal xobbu yaxdauni. Men makkor emasman, lekin makkor meni olda olmaydi. Musulmon odam sodda, musulmon odam go'l, musulmon odam kelda kallalarga. Musulmon odam go'l bo'lmaydi. O'zingiz tanimagan, bilmagan joyga taklif qilingan paytda bir qator surishtirib, tekshirib qo'yish kerak. Kim bu, nimaga chaqiryapti, qanday odam, biror bir makr hilani bir xavfi yo'qmi? Alloh taolay aytgan, ya ayyuhallazina amanu xuzu hizrakum. Ey mu'minlar, ehtiyot choralarni ko'ringlar. Go'llik, soddalik, g'aflat bu
ikkita shunaqa bir sifatki mu'min odamga hargiz to'g'ri kelmaydi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Al-mu'minu kayyisun, fatinun, hadirun." Mu'min zirek, hushyor, ehtiyotkor bo'ladi deganlar. Mana qarang, bir kishi uni dushmanlar unga makr qilmoqchi bo'lishda falon joyga, falon vaqtga taklif qilishdi, falon hovliga. Chaqirilgan odam aytilgan joyga, aytilgan vaqtda bordi. Uyga kirib boraverasiz deyishgan edi. Eshik ochiq qoladi dedi. Shunda kirib boruvdi, kichkinagina bir qizcha bor ekan uyda. Buni dushmanlari poylab turishdi, shat ustiga bostirib kirdida, mana dedi. Palonchining uyiga dedi, bostirib kirib palonchining kichkina qizi bilan turgan ekan dedi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Soddaligidan, go'lligidan uy boyaga odamlardan ehtiyot bo'lish uchun ozgina yomon gumon qilmaganligidan nima bo'ldi? Makrga tushib qoldi, qopga tushib qoldi. Aytilyapti. Yomon gumon bilan odamlardan ehtiyot bo'lgin. Ya'ni yomonligini ham bir o'ylab qo'ygan degani. Yo'q, yomon gumon qilib bo'lmaydi. Gunohkor bo'lamiz, uni qilmas ekan. Demak, gumon haqidagi ilm bizdan shu narsani talab qilyapti. Ehtiyotkorlik uchun yomonligini ham o'ylab qo'yishlik kerak. Chunki suzon ismatun dedilar Rasululloh. Yomon gumon ismat, omonlik, ehtiyot bo'libroq turasiz. Demak, birodarlar, ba'zida yomon gumon omonlik bo'lar ekan, ba'zida yomon gumon ismat omonlik bo'lar ekan, ba'zida yomon gumon ehtiyotkorlik bo'lar ekan. Endi yomon gumonga sabab bor bo'lsa, bir mushkulani borligiga sabab dalil bo'lsa, bu yomon gumonimiz gunoh bo'lmaydi. Agar biz yomon gumon qilishimizga hujjat dalil bo'lmaydigan bo'lsa, bu yomon gumonimiz bizga nima bo'ladi? Gunoh bo'ladi. Masalan, er o'zini ayolidan besabab yomon gumon qilishligi mumkin emas. Endi sabab bo'lsa-chi? Har yerda yo'qib ketyapti 3-4 soatga. Telefonni o'chirib olyapti. Qo'lida qimmatbaho sovg'alar paydo bo'lib qolyapti. Na era bermagan, na akukasa bermagan. Ha bu endi yomon gumonga sabab bu. Shu holatda yomon gumon qilsa, er gunohkor bo'lmaydi. Tekshirishlik kerak, aniqlashlik kerak bo'ladi. Demak, birodarlar, yomon gumon ba'zi o'rinda gunoh bo'ladi. Ba'zi o'rinda gunoh bo'lmaydi. Ana shu yomon gumondan xolis bo'lishlikni ayrim ko'rsatmalari, birinchidan Alloh taologa qaytishlik kerak. Alloh shu yomon gumondan o'zingni saqlagin deb duo iltijo qilish kerak. Keyin o'sha birodar haqida yomon gumon qilmasdan o'ziga nimani ravo ko'rsa, shu birodarga ham shu narsani ravo ko'rishlik kerak. Keyingisi xulosa qilgani shoshilmasin. Yomon gumonga borib olishiga shoshilmasin. Keyingisi yomon ko'rishlikka sabab bo'ladigan ishlarni bilishi va yomon gumon qilsa qanaqa jazo borligini o'ylasin. Keyingisi Qur'on o'qisin. Bo'sh vaqtida ibodat bilan mashg'ul bo'lsin. Chunki yomon gumonlarni eshitadigan paytimiz qachon? Bekarchilik paytida ko'proq eshitamiz. Bekarchi vaqtimizni ibodat bilan, Qur'on tilovati bilan band qilib qo'yalik, o'shaqa bir gaplarga bizda vaqt bo'lmaydi. G'ibat, chaqimchilik, majlislardan uzoqroq bo'lishlik. Keyingisi, ana shu odamlar faqat yomon, odamlar haqida faqatgina yomon gumon tarqatadigan odamlardan uzoq bo'lishlik. Chunki birodarlar, qalbi zaif inson odamlar haqida yomon gumonga tez boradi, ammo qalbi quvvatli inson odamlar haqidagi yomon gumondan o'zini ehtiyot qiladi. Alloh subhanahu va taolo bir-birlarimiz haqida yaxshi gumon qiladigan, suzonga bormaydigan solih bandalardan qilishligini so'raymiz. Aqulu qavli hada. واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته